Bu galgi tashrif buyurgan xonadonimiz Andijon viloyati Baliqchi tumanida joylashgan bo'lib, ushbu fayzli xonadonimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Andijon uylaridan uzoqlashmang. Assalomu alaykum hurmatli Andijon uylari obunachilari. Sizlar uchun Baliqchi tumanida shunaqangi bir fayzli hamda juda ham keng bo'lgan xonadonga tashrif buyurganmiz. Ushbu xonadonimiz 12 sotik yer maydonida joylashgan bo'lib, 10 xonadan iborat. Ya'ni bunda mehmonxona, bolalar yotoqxonasi, kattalar yotoqxonasi, oshxona, dahliz, ayvon hamda ochiq ayvon va boshqa xonalardan iborat. Ya'ni ushbu xonadonimizni qulayliklari yon tomonida tandir xonasi ham mavjud. Yana bir qo'shimchasi esa hayvonlar boqishlik uchun barcha sharoitlarga ega. Ushbu xonadonimizni juda ham keng bo'lgan огородiga ham e'tibor berasiz. Bu yerda bemalol ekinlarni ekib foydalansa ham bo'ladi. Kim yoshligida shunaqangi shotlar ishlagan bo'lsa, bir yoshlikda eslab qo'yadi. Xonadonimiz haqida ma'lumotlarni qaytarib o'taman. Andijon viloyati Baliqchi tumani Do'stlik mahallasi Navro'z ko'chasida joylashgan. Xonadonimiz kadastr jihatdan 12 sotikni tashkil qiladi, lekin amalda esa 16 sotik. Xonadonimiz haqida batafsil ma'lumot olish uchun ekran ostida xonadon egalari raqamlarini qoldirdik. Xonadonimiz narxi juda ham qulay va arzon. Doimgidek sizlarga eng yaxshisini ilinib qoluvchi kanal bu. Andijon uylari kanali. Bizdan uzoqlashmang. Andijon uylari bilan oling, soting va baraka toping.